Assalomu alaykum do'stlar. Bugun metabolik atsidoz mavzusini o'tamiz. Ya'ni kislota ishqor mavzusi ketma-ketligida 3-dars. Metabolik atsidoz kattaroq mavzu, shuning uchun alohida o'tirib olib tayyorgarlik ko'rishingizni talab qiladi. Metabolik atsidozdan avval o'tgan darsda biz respirator atsidoz haqida gaplashib chiqdik. Respirator atsidozda organizmda o'pkamiz bilan bog'lanadigan jarayonlar hisobiga kelib chiqadigan atsidoz edi. Ya'ni bizda o'pkamizda qanaqadir muammolar tufayli karbonat angidrid miqdorining ortib ketishi pH darajasini, ya'ni vodorod darajasini orttirib yuborib, pH darajasini tushirib yuborish bilan kechuvchi respirator atsidoz jarayoni edi. Ya'ni bunda respiratsiya, ya'ni nafas ishtirok etardi. Endi bizda metabolik atsidozda xuddi shu jarayondagi mana bu qism, ya'ni vodorod ortishi, pH tushishi bo'ladi. Faqatgina yuqoridagiday karbonat angidrid miqdori ortishi bilan kechmaydi. Bunda umumiy qoidani ko'rib chiqsak bo'ladi. Ya'ni metabolik atsidoz organizmda bikarbonat, ya'ni ishqoriy muhitni ta'minlab beruvchi anion, o'tgan darslarda gaplashib o'tdik. Bikarbonat miqdorining kamayishi yoki ortiqcha kislotalarning, mana shu joyda muhim ahamiyati bor. Ortiqcha kislotalarning to'planishi natijasida vodorod ionlari konsentratsiyasini ortib ketishi va qon pH darajasini pasayishi bilan xarakterlanuvchi kislota ishqor muvozanatini buzilishi. Demak, bu joyda ahamiyatli jihati ortiqcha kislotalar to'planishi mumkin ekan yoki gidrokarbonat miqdori kamayib ketish ehtimoli bor ekan. Odatda bu jarayonlarga buyrakning ahamiyati juda katta. Demak, bu jarayonda buyrakning ahamiyati katta bo'lganligi sababli metabolik atsidoz deganda xayolingizga buyrak tufayli kelib chiquvchi atsidoz hisoblansa mubolag'a bo'lmaydi. Yoki boshqa protsesslar ham o'z ichiga oladi, lekin mana shu joyda buyrakning ahamiyati juda katta. Demak, bilib oldik, metabolik atsidoz bu kislotali muhitni ortishi asosiy sababchilardan biri buyrak nafas emas, ya'ni nafas hisobiga yoki o'pka hisobiga kelib chiqmayapti. Gidrokarbonat miqdori kamayyapti, vodorod miqdori qanaqadir ortiqcha kislota to'planishi tufayli ortib ketyapti. Natijada vodorod ortsa, pH tushyapti. Bu kislotali atsidoz muhitni beradi. Bu narsani umumiy qilib respiratordan tashqari qismlar ishtirok etsa, metabolik atsidoz deb ataymiz. Endi bizda bu yerda anion gap o'zgarish yoki o'zgarmasligiga qarab ikki xil jarayon kechadi. Ya'ni anion gap saqlangan normal anion gapli metabolik atsidoz yoki anion gap ortishi bilan kechuvchi metabolik atsidoz. Mana shu joyda savol tug'iladi. Anion gap o'zi nima? Biz keyingi slaydda anion gap haqida gaplashib chiqamiz. Anion gap, biz umumiy qoidasini tushunib olsak, keyin ichiga detalli kirsak bo'ladi. Anion gapda bu plazmadagi o'lchanmaydigan anionlar, mana shu joyi muhim. O'lchanmaydigan anionlar, masalan, albumin. Albuminni oqsil sifatida qarashingiz mumkin, lekin bu ham o'lchanmaydigan anionlar tarkibiga kiradi. Fosfatlar, avvalgi darslarda gidrodegidrofosfat qoldiqlarini ko'rib chiqqanmiz, bitta minusli va ikki minusli holatlarda. Sulfatlar. Sulfat biz bilamiz, kimyo darslarida sulfat kislotada H2SO4 bilan namoyon qilinadi. Bu joyda vodorodni olib tashalgan holat, chunki bizda anion holati namoyon bo'lishi kerak va SO4 2-. Laktat, hammamiz biladigan sut kislota, keta kislotalar, beta gidroksibutrat yoki asetat. Buni biokimyo darslarida o'tgansizlar. Yoki toksik organik anionlar, ya'ni qanaqadir moddani toksik versiyadagi anion holatdagi ko'rinish, ya'ni o'sha modda parchalanadi, toksik holatdagi anioni kelib chiqishi mumkin. Masalan, format yoki oksalat. Oksalatni biz avval patologiya boshqa darslarda, masalan, vitamin C metabolizmini ham ko'rib chiqqanmiz. Oksalatni yoki glikolat miqdorini bilvosita baholash uchun ishlatiladigan ko'rsatkich. Ya'ni mana shu o'lchanmaydigan anionlarni bilvosita baholash uchun, ya'ni bilvosita cheres degan ma'noda kelyapti, baholashga ishlatiladigan ko'rsatkich bu natriy kationi bilan asosiy o'lchanadigan anion, ya'ni xlor bikarbonat o'rtasidagi farqni ifodalaydi. Mana shu joyi juda muhim. Ya'ni mana bu rasmdan bitta qaraymiz va formulaga o'tamiz. Umumiy miqdordagi natriylar soni. Faraz qiling, bu joyda natriyning miqdori 100 dona. Organizmdagi umumiy natriyga nisbatan nazarda tutyapti. Ya'ni
qondagi natriy nazarda tutamiz, to'g'rog'i organizmimizda, chunki natriylar juda ko'p miqdorda, ayniqsa hujayraning ichi, tashqarisi, nerv hujayralarida asosiy elektropotensialni mana shu hosil qiladi. Shuning uchun natriyni qondagi miqdori desak to'g'ri keladi. Qondagi natriyni umumiy miqdori va bu joyda gidrokarbonat, xlor va mana bu holatdagi qoldiq qism. Ya'ni jami qondagi erkin xlorni plus gidrokarbonatni, mana bunga 1 plus 2 natijasida umumiy natriylarni bir-biriga tenglolmaydigan, alohida o'lchanmaydigan anionlar yig'imi bor. Ya'ni mana bu anionlar yig'imi anion gap deb ataladi, oradagi ochiq qism. Endi savol tug'iladi. Anion gap biz qanaqa zaryadda zaryadlaymiz? Anion gapni minus zaryadda zaryadlaymiz. Nimaga degan savol tug'iladi. Chunki bu narsa organizmda, qonda misol uchun nechta pozitiv zaryadlar bo'lsa, o'shanga teng ravishda negativ zaryadlar bo'lishi kerak. Ya'ni plyuslar va minuslar soni qo'pol qilib aytganda teng bo'lishi kerak. Shuning hisobiga bizda nechta natriy bo'ladigan bo'lsa, asosiy plyus zaryadni natriy bergani uchun natriyga hisoblaymiz. Misol uchun kimdir aytishi mumkin, kaliy ham bor-ku deb. No, odatda hujayra biologiyasini o'qigan odam aytadi, kaliy hujayra tashqarisida kamroq, hujayra ichida ko'proq bo'ladi. Natriy hujayra tashqarisida ko'proq. Demak, qondagi natriy hisobi eng ko'p hisoblanadi. Natriy umumiy miqdori qondagi anion gap plus gidrokarbonat plus xlorga teng bo'lishi kerak ekan normal holatda. Demak, bularning barchasi manfiy zaryadli. Manfiy zaryadlar yig'indisi musbat zaryadlar yig'indisiga teng bo'lishi kerak ekan. Shuni hisobiga mana bu joyda anion gap mana bu yuqoridagi men yozgan formuladan kelib chiqadi. Ya'ni mana bu anion gapni chapga o'tkazsak, natriyni bu tarafga o'tkazsak bo'ladi. Shunda anion gap formulasi, anion gap teng natriylar sonidan ayiramiz xlorlarni va gidrokarbonatni yig'indisini. Mana bu joydagi xlor va gidrokarbonatning yig'indisi natriylar soniga teng bo'lmaydi. Uni ortiqcha qoldiq qismi mana bu anion gapni tashkil qiladi. Normada umumiy anion gaplar 8-12 millimol taqsim litrni tashkil qiladi. Demak, metabolik atsidozni aniqlashda juda muhim ahamiyat kasb etadi. Nimagaki, metabolik atsidozning ahamiyatini quyida pastda alohida ko'rib chiqsak bo'ladi. Demak, bu yerda xulosa qilishimiz kerak ekan. Barcha musbat zaryadlar, ya'ni barcha kationlar mana bu qonda erkin yurgan, barcha erkin yurgan anionlarga miqdori teng bo'ladi va biz o'lchanadigan anionlar va o'lchanmaydigan anionlarga bo'lamiz. O'lchanadigan anionlarning eng ko'pi xlor va gidrokarbonat, o'lchanmaydigan qismdagi boshqa, masalan, mana bu qo'pol qilib aytganda mayda-chuyda boshqa anionlarni yig'indisini biz anion gap deb ataymiz. Mana shu tushuncha yodingizda qolsin. Endi 8-12 millimol taqsim litr mana shu normal ko'rsatkichi. Demak, anion gapni o'zgarishini mana bu formula orqali topa olamiz va plus 8-12 millimol taqsim litr bu anion gapni normal miqdori. Agar bu 12 dan 15-20 ga qarab ketadigan bo'lsa, demak anion gap ortib ketyapti degani. Anion gap ortsa nima o'zgaradi degan savol tug'iladi. Agar anion gap ortsa, bu atsidozni beradi. Atsidozni beradi. Mana shu juda muhim. Chunki yuqorida aytdik, metabolik atsidozni ikki gruppaga bo'ldik. Anion gap saqlangan metabolik atsidoz va anion gap ortish bilan kechuvchi metabolik atsidoz dedik. Buni quyida yanada chuqurlashtirib maydalab ko'rib chiqamiz. Mana bu rasmda anion gapni ekvivalent miqdorda konkretni berilgan, ya'ni organizmdagi ekvivalent miqdordagi natriy umumiy qismda 140 birlikda 140 birlikdan ayiramiz 104 birlikdagi xlor ekvivalent miqdorini va ayiramiz 24 shunda normal anion gap chiqadi. Mana bu qismdagi haqiqiy normal anion gap chiqadi. Bu joyda 12 qolyapti. Mana shu 12 qolyaptigan normal anion gap asosiy qismini albuminlar hosil qiladi va ayrim, ya'ni also contains, ya'ni shu bilan birgalikda tashkil qiladi deyapti. Ya'ni qisman ravishda fosfat, sulfat yoki boshqa anionlar tashkil qilishi mumkin bo'ladi. Odatda correct anion gap for gipoalbuminemiya, to'g'ri, gipoalbuminemiya uchun to'g'rilangan anion gap formulasi mana bu formula orqali topiladi. Endi buni ba'zi joylarda ishlashingiz mumkin bo'ladi. 4 minus plazmadagi albuminning konsentratsiyasi ko'paygan 2,5 va hisoblangan anion gap.
Bu hisoblangan anion gap yoki mana calculated degan hisoblangan anion gap va taxminiy anion gaplarni oxirroqda misol qilib keltirib ko'rib chiqamiz. Endi haqiqiy anion gap nega kerak degan joyini ko'rib chiqamiz. Anion gap agar yanada tushunmagan bo'lsangiz, mana bu tekst orqali tushunib olsangiz bo'ladi. Va keyingi qism. Anion gap nimaga kerak? Metabolik atsidoz ikkiga bo'ldik mana aka. Anion gap oshgan, mana bu tarafda yoki normal anion gap holatdagi atsidoz. Demak, kislotali holat. Endi biz yuqorida ko'rdik. Anion gap o'zgarishi, ya'ni 12 ekvivalent birlikdagi anion gapi o'zgarishi, anion gap aytdik 8-12 normal bo'ladi. 12 dan ortib ketsa nima bo'ladi? 12 dan ortib ketishini asosiy sabab bu yerda quyidagi Goldmark degan first aidda mnemonika berishgan shunaqa. Buni yodlab olish kerak bo'ladi. Glikollar yoki oksprolin, laktat, bu yerda dilaktat nazarda tutyapti. Lactic acid ekzogen tashqaridan kiruvchi, mana bu bo'lsa lactic acidozdagi. Keyingisi metanol, yuqoridagi metanol qoldig'i natijasida hosil bo'lgan kislotalini ham aytib ketdik. Aspirin, o'zi aspirin asetil salicilvoya kislota, nomi ham o'zi kislotada, bu haqiqiy kislota. Bundan tashqari buyrak yetishmovchilik va ketonlarning to'planib qolishi, masalan diabetik ketoatsidoz degan holatlar bor yoki alkogollar yoki och qolish natijasida ko'payib ketish ketonlarni, shularni barchasida anion gap ortib ketadi. Demak, mana shu ko'rsatilgan moddalardan qaysidir birlari ortib ketadigan bo'lsa, anion gapni mana bu ko'rsatkichi ortib ketib qoladi. Endi anion gap ortib ketib qolsa, organizmda kislotali atsidoz yo'g'i mana bu metabolik atsidoz kelib chiqadi. Endi bu joyda laktatni yoki aspirinni ta'siri, buyrak yetishmovchiligi ta'siri yoki biz keton ko'payib ketishini, diabetdagi holatlarni ko'p ko'ramiz hayotda. Bundan tashqari normal anion gapli kislotali metabolik atsidozni ko'rishingiz mumkin, kislotali miqdor ortib ketishini. Endi metabolik atsidozni normal anion gapli holati bizda misol uchun spironolakton yoki giperxloremiya, alimentation yoki Addison kasalligi, asetozalamidni foydalanishi, bu diuretiklarda ko'rib chiqamiz pastda alohida, yoki renal tubulyar atsidoz, RTA bor. RTA turlarini ham pastda alohida ko'rib chiqamiz. Diareyada asosiy narsa bu gidrokarbonatni yo'qotib qo'yilishi yoki saline infusion, to'g'rig'i natriy xlori infuziyasini ko'payib ketishi organizmda. Bu oxirroqda ko'rib chiqamiz boshqa qismlarida buni alohida. Bularda nima jarayon kechyapti? Bu muhim narsa. Mana bu joyda qoidasida ham aytib ketganmiz. Ikkinchisi normal anion gap bilan kechuvchi metabolik atsidoz. Bunda asosan bikarbonat yo'qotiladi va uni o'rnini xlor ionlari egallaydi. Shuning hisobiga umumiy anion gap o'zgarmay qoladi. Ya'ni formulani qaraydigan bo'lamiz. Bu yerda organizm misolcha diareya misol keltiradigan bo'lsak, osonroq tushunasiz. Ichakdan gidrokarbonat yo'qotilishi, ko'p yo'qotilishi natijasida mana bu joyda gidrokarbonat miqdori kamayib ketib qoladi. Lekin gidrokarbonat miqdori kamayib ketib qolganligi uchun kompensator ravishda, ya'ni yuqorida plus va minus ionlari doimo teng bo'lishi kerak dedik. Mana shu jarayonni tenglashtirish maqsadida xlor ko'payib ketib qoladi. Xlor ortadi, gidrokarbonat kam bo'ladi va mana shu holatda mana bu anion gap formulasi o'zgarib ketmaydi. Misol uchun avval yuqorida ko'rib chiqdik. Xlor 104, gidrokarbonat 24 edi. Endi mana shu joyda gidrokarbonat mabodo 14 ga tushib qoladigan bo'lsa ham, mana 14 ga tushib qoladigan bo'lsa, shunaqa holatda diareyada mana bu xlor 114 bo'lib qoladi. Ya'ni 104 emas, 114. Ikkalasini yig'indisi o'zgarmaydi. Shuni hisobiga anion gap formulasi buzilib ketmaydi. Endi nariga qismlardagi aytsa, mana bu anion gap ortishi bilan kechadiganlarda esa, endi anion gapi miqdori ortib ketib qoladi. Mana bu joyda ko'rsak bo'ladi. Mana high anion gap metabolik atsidoz, ya'ni anion gap ortishi bilan yoki anion gap o'zgarmasligi, normal anion gap bilan ketishi. Bu joyni ko'rib turibsiz. Mana bu joyda anion gapga normal holatdagi umumiy normal sog'lom odam, mana bu anion gap ortishi bilan kechuvchi atsidoz, metabolik atsidoz. Mana bu esa normal anion gap bilan kechuvchi metabolik atsidoz. Endi bu joyda mana bu sog'lom odamni alohida chizib bo'lib qo'yaylik. Sog'lom odamni alohida chizib bo'lib qo'ydik. Endi
anion gap ortishi bilan kechadigan metabolik atsidozni ko'rib turibsiz. Gidrokarbonat kamayib ketgan. Mana bu normadan ko'ra kamayib ketgan. Anion gap ortgan. Anion gap ortgan. Endi mana bu qismda normal anion gapda bu joyda gidrokarbonat kam bo'lishiga qaramasdan uni o'rnini xlor ionlari to'ldirib turibdi. Xlor ionlari. Shuni hisobiga umumiy formulada natriy bilan mana bularni soni teng, lekin anion gap o'zgarmagan. Anion gap mana boshdagi bilan bir xil. Boshda qancha bo'lsa, bu joyda ham shu 12 deylik, mana 12, bu joyda ham 12. Mana bu joyda anion gap ko'payib qolgan, bu joyda taxminan 18 misol uchun. Bu joyda endi anion gap hisobiga metabolik atsidoz kechyapti. Gidrokarbonat ham qisman kamayyapti, lekin mana bu joyda gidrokarbonat kamayish bilan birgalikda xlor ionlari ortib, buni o'rnini balansini to'g'irlab qo'yyapti. Lekin anion gap o'zgarmayapti. Mana shu anion gap o'zgarmasligi bilan kechadigan metabolik atsidoz. Endi First Aid kitoblarida bergan mana bu rasm orqali chuqur kirib boramiz. Bu rasmni mana bu joyigacha biz o'rganib chiqdik. Mana bu yarim qismini biz o'rganib chiqdik. Endi mana bu o'ng tarafdagi yarim qoldi. Lekin mana bu o'ng tarafdagi yarimdan ko'ra mana bu metabolik atsidozni bugun to'liqligicha ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bizda asosiy pH tushib ketishi bilan, ya'ni kislotali muhitni vodorod miqdori ortib ketishi, kislotali muhitning ortishi atsidemiya, qondagi kislotali muhit ortishi bo'ldi. Buni respirator ravishda ko'rdik yoki metabolik ravishda ko'rdik. O'tgan darsda respirator ravishda ko'rganimizda karbonat angidrid ortishi bilan, ya'ni karbonat angidridni biz miqdorini 44 gacha deb qaragandik qonda. Undan ortib ketadigan bo'lsa, qondagi miqdor ko'payib ketadi. Qanaqadir nafas yo'li obstruksiyasi yoki boshqa o'pka kasalliklari natijasida. Endi metabolik atsidozda asosiy fokusi biz gidrokarbonat miqdoriga qaratdik va gidrokarbonat miqdori kamayib ketdi va buni natijasida vodorod miqdori oshib ketganini ko'rdik. Bunda asosiy fokusni biz mana bu check anion gap, anion gapni tekshirib ko'rish orqali amalga oshirishimiz kerak. Yuqorida aytdik, anion gap ortishi bilan kechuvchi metabolik atsidoz va anion gap o'zgarmay 8-12 holatda qolishi bilan kechuvchi metabolik atsidozni ko'rdik. Bu joyda fokusni yaxshilab qarasangiz, bu joyda giperxloremiya yoki spenolakton berilgan. Spenolakton kaliy saqlovchi diuretik edi. Yuqorida o'tgan darsda ham ko'rdik. Kaliy qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa, ichkarida vodorodni ko'payishi bilan kechadigan jarayonlar bo'lardi. Buni aldosteron mexanizmini ham ko'rsangiz bo'ladi va Addison kasalligini ham alohida, renal tubular atsidozni ham alohida ko'rsangiz bo'ladi. Diareya bu yerda yuqorida aytdik va saline infusionni oxirroqda gaplashib chiqamiz. Keta atsidoz, mana bu joydagi diabetik keta atsidoz bilan saline infusionni darsning oxirgi qismlarida alohida bo'limcha sifatida ko'rib chiqamiz. Chunki bu klinik ahamiyati yuqoriroq narsalar. Endi arterial pHni tekshirsak, oshib 7.45 dan normadan oshib ketayotgan holatdagi esa bu alkalemiya, ya'ni ishqoriy muhitning ortib ketishi. Bu jarayonlarni darsning keyingi qismlarida chuqurroq gaplashib chiqamiz. Faqat bu joyda umumiy mundarijani ko'rib ketsak bo'ladi. Ya'ni bunda ham respirator alkaloz va metabolik alkaloz jarayonlari kechar ekan. Respirator alkalozni fikrlab ko'rsangiz bo'ladi. O'tgan darsda atsidozda karbonat angidrid ko'payib ketdi nafas tufayli va vodorod oshib ketganini ko'rdingiz. Endi bu jarayonda karbonat angidrid 36 normalidan tushib ketdi. Bu jarayonga sababchi bo'ladigan kasalliklar yoki proseslar va buni natijasida vodorod miqdorini kamayib ketishi bilan kechuvchi alkalemiya ko'rsak bo'ladi. Endi gidrokarbonat miqdoriga bog'liq ravishda, ya'ni alkalozni ko'rsak bo'ladi metabolikki. Metabolik alkalozda bu joyda gidrokarbonat miqdori 28 normaldan ancha ko'tayib kelishiga yoki buni natijasida xlor bilan bog'liq ravishda kechuvchi alkalozlarni ko'rsak bo'ladi. Ya'ni saline resistant yoki saline responsive deydi. Ya'ni saline responsive degani natriy xlor berganimizda organizmda jarayon proses metabolik atsidoz alkaloz holatlarini normallashtiruvchi natriy xlor normallashtiruvchi jarayon sifatida qaraladi. Yoki saline resistant deganda natriy xlor organizmga quyganingizda hech qanaqa o'zgarish bermaydi. Mana bu jarayonni to'g'rilay olmaydigan holatlaringiz ko'p chiqamiz. Bundan tashqari mana bu alohida jadvali bor. Bu jadvalni agar yaxshi tushunib olsangiz, bu jadvalni bemalol tushunib ketasiz, mavzuni tushunganingizdan keyin. Bularni alohida ichiga chuqurroq kirib ketamiz. Xavotir olmang, xudo xolisa darslarimizni kuzatishni davom etavering. Endi normal anion gap metabolik atsidozni boshlasak bo'ladi. Normal
anion gap metalik atsidoz yuqorida aytdik 8-12 ekvivalent birlikdagi anion gap saqlanib qolgan, lekin baribir organizmda kislotali muhit atsidoz boshlanib ketgan. Bunda asosiy sabab yuqorida ham aytdik, gidrokarbonatning yo'qotilishi va buyrak orqali vodorod chiqarilishining buzilishi. Demak, ikki xil holat bo'lar ekan, gidrokarbonat chiqib ketishi organizmda yoki vodorodni chiqara olmay qolish mumkin ekan. Shu holatda organizmda umumiy gidrokarbonat kamayib ketadi. Gidrokarbonatni kamaygani organizmda plyus va minus zaryadlar miqdorini buzib qo'yadi. Shuni hisobiga kompensatsiya qilish maqsadida organizm xlor bilan buni kompensatsiya qilib to'g'irlaydi. Ya'ni xlorni ko'paytiradi. Xlorni ko'paytirgani hisobiga mana bu anion gap formulasi o'zgarmasdan hisob-kitob to'g'ri chiqaveradi. Lekin hisob-kitob to'g'ri chiqqani bilan bu joyda mana bu xlor ko'p, gidrokarbonat kam bo'ladi. Natriy esa o'zgarmagan holatda. Natijada anion gap ham o'zgarmagan holatda qoladi. Endi bunda gidrokarbonat kamaygani qolyapti, xlor ko'paygani qolyapti. Yig'inda o'zgarmagan taqdirda ham, lekin bizda gidrokarbonatning umumiy miqdori kamayib ketganligi hisobiga pH ni kamayib ketishi ko'rsatiladi. pH kamayib ketdi degani bu kislotali muhit degani. Endi nafas qatnashmayotgani uchun buni biz metabolik atsidoz deymiz. Agar nafas tufayli shu proses kechgan bo'lganda edi, biz respirator dedik, lekin gidrokarbonat nafas bilan chiqarib yuborilmayapti. Bitta asosiy gidrokarbonatni chiqaruvchi qism bu buyrak hisoblanadi. Shuning uchun buyrak kasalliklari asosan yoki buyrakka ta'sir qiluvchi qanaqadir moddalar yoki diareya, mana shu joy alohida muhim. Nimagaki diareya buyrakka yoki buyrak suti beziga daxl bo'lmagan zonada ichak orqali yo'qotiladi. Shuni hisobga olgan holatda biz buyrak orqali demayapmiz, faqat bikarbonatning yo'qotilishi deyapmiz. Ya'ni xohlang buyrak orqali yo'qotilishi, xohlang ichak orqali yo'qotilishi bu ahamiyatsiz, baribir metabolik atsidozga sababchi bo'lib qolyapti. Normal nagma deb turib qisqartma yoziladi, ya'ni bu normal anion gap metabolik atsidoz. Bu joyda yangi kislota hosil bo'lmayapti yoki vodorodni ortmaydi sifatida qaralyapti, lekin vodorodni ortmaydi deyilgani bu joyda haqiqatda ortmasligini hisoblaydi, lekin bu vodorodni o'zgarmaganligidan dalolat bermaydi. Ya'ni organizmdagi vodorodlar soni mana bu gidrokarbonatlarni bir-biriga vodorodni gidrokarbonat bir-biri bilan neytrallab turadigan muhit edi. Lekin gidrokarbonat kamayib ketganligi uchun mana bu baland turibdi xolos. Misol uchun buni misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, ikkita pallali tarozi oladigan bo'lsak, ikkita pallali tarozi mana bu tarafida 1 kiloli olma, misol uchun mana bu olma bo'ladigan bo'lsa, 1 kilogramm olma turibdi. Mana bu tarafida tosh turibdi, 1 kilogramli tosh, 1 kilogramm tosh. Endi biz mana bu 1 kilogramm olmani ichidan bir dona olmani, misol uchun 100 gramm olma bo'ladigan bo'lsa, bir dona olmani olib tashlaydigan bo'lsak, bu 900 gramm bo'lib qoladi-da. Mana bu taraf bosib ketadi. Mana bu taraf bosib ketadi. Bu degani tosh ustiga qo'shilib qoldi yo og'irlik qilib ketdi demaymiz. Lekin mana bu olmani kamayib ketgan hisobiga tosh bosib ketadi. Lekin bizda umumiy til jihatdan yoki umumiy atama, umumiy tushuncha jihatdan bitta tushuncha bor. Tosh bosib ketdi degan tushuncha bor. Tosh bosib ketdi. Bitta olmani olib qo'ydi, tosh bosib ketdi. Xuddi shuni singari mana bu kislotalining ortishi yoki vodorod kuchayib ketdi degan ma'noda vodorod aslida umumiy miqdorda o'zgarmaydi, lekin gidrokarbonat yo'qolganligi sababli vodorodni ko'payib qolganligi hisoblanadi. Mana shu joyda yuqoridagi toshni aslida 1 kilogrammli tosh 1 kilogrammgacha turibdi, lekin bitta olmani olib qo'yganim uchun bosib ketganligi sababli vodorod bu joyda kuchayib ketib qoladi. Shuni hisobiga yangi kislota yo'q, hech narsa o'zgarmayapti, ortmayapti, lekin bikarbonat yo'qolganligi sababli ikkilamchi ravishda vodorodni ortishi kuzatilyapti. Boyagi joydagidaqa ikkilamchi ravishda. Bu joyda asosiysi gidrokarbonat yo'qolishini hisobga olamiz. Mana bu rasmda asosiy manbasini ko'rsatib qo'yganmiz. Normal anion gap atsidozis deyapti. Ya'ni normal anion gap holatdagi metabolik atsidoz. Metabolik atsidoz deganda yuqorida aytdik, asosiy qism buyrak tashkil qiladigan bo'lsa, bu joyda xlorid intoksikatsiyasi, ya'ni selin, bu joyda natriy xlori osib qo'ygan, ko'rib turibsizlar. Natriy xlorni ko'paytirib yuborish.
Natriy xlorni ko'paytirib yuborish natijasida organizmda shunaqa kislotali miqdori oshib ketishi mumkin. Buni yuqorida aytdik, dars oxirgi qismlarida ko'rib chiqamiz. Yoki buyrak orqali gidrokarbonatni yo'qotilishi mumkin. Gidrokarbonat buyrak orqali har xil, misol uchun buyrak yetishmovchiligi, GFR ya'ni glomerular filtratsiya tezligini pasayib ketishi natijasida yoki RTA, renal tubular atsidozis, mana birinchi, ikkinchi, to'rtinchi turlari bor. Bu haqida keyingi darslarda har bir alohida dars sifatida qarab o'tib chiqamiz buni. Renal tubular atsidozi eng muhim nozik nuqtalar bular. Yoki asetilzolamid terapiyasida bu o'sha diuretik, diakarb degan versiyasini hozir ko'p ishlatishadi. Shu dori qanday qilib shunaqa vaziyatga keltirib qo'yishi mumkin. Yoki gipoaldosteronizm, aldosteron miqdorining kamayib ketishi natijasida kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Eslasanglar, aldosteronni mexanizmida natriy saqlab qolishga qaratilgan mexanizmida bu natriy qancha ko'p saqlab qolsa, kaliy va vodorodni shuncha siydikdan chiqarib yuborar edi. Endi gipoaldosteron bo'lsa, natriy kamayib ketib qoladi. Mana bu kaliy va vodorod qonda ko'payib ketib qoladi. Shu mexanizm orqali buyrak tufayli kelib chiquvchi metabolik atsidoz. Endi GI trakt orqali yo'qotilishi yoki calculate urinary anion gap, bu calculate qismini oxirida ko'rib chiqamiz. Bu ham alohida mavzu. GI orqali yo'qotilishini yuqorida aytdik. Bu joydagi har xil drainslarni qo'yilishi yoki drenajlarni qo'yilishi, har xil fistula bo'lib qolish holatlarini nazarda tutilgan. Asosiy mexanizmda bu joyda ichak traktidan mana bu laksativni nima qilib ishlatilishi yoki diareya bo'lish natijasida gidrokarbonat yo'qotilishi, yo bundan tashqari pankreatik drenaj natijasida gidrokarbonat yo'qotilishi bilamiz. Pankreasdan ham shu gidrokarbonat qo'shib chiqarilishi kerak bo'ladi. Shularni o'z kasalliklari natijasida gidrokarbonat organizmdan ko'p chiqib ketib qoladi. Shuni hisobiga organizm metabolik atsidoz holatini kuzatishi mumkin bo'ladi. Bu umumiy qisqa formulaviy rasm hisoblanadi. Bularni har birini keyingi darslarda bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Videolarni batafsil ko'rishingiz uchun erinmasdan bularni qisqa shaklga keltirib chiqdik. Oxirgacha ko'rsangiz butun boshli metabolik atsidoz, alkaloz yoki kislota ishqor muvozanatini oxirgacha tushunib yetasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.